Avval xabar berganimizdek, poytaxtimizda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari ishtirokida tungi reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Maqsad jinoyatchilikning oldini olish, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash. Qoidabuzarliklar esa afsuski yetarlicha. O'zini xodim sifatida tanishtirgan shaxslar, avariya natijasida hayotdan bevaqt ko'z yumgan insonlar va boshqa qoidabuzarliklar hozir shu haqda. Ko'p bora aytilgan va mumkin emasligi ogohlantirilgan bo'lishiga qaramay, reyd davomida aniqlangan mana bu mashinaga o'rnatilgan sirena va migalkalarga qarang. Haydovchi bu moslamalarni mashinasiga nima uchun o'rnatgan? Qardozon, nima uchun qo'ygansiz buni? Mana akam qo'ygan, akam moshasaka. Sen ber olgan. Ham kim ishmayapti? Moshina kimning nomida? Kenayning nomida, akam aytgan. Siz bilarmisiz bu narsani qonun zidligini? Maxsus reyd davomida hech qanday hujjatlarsiz ko'cha kezib yurgan avtomobil egalariga ham duch kelindi. Yunusobod tumanida maxsus tadbirda BMW rusumli 007 56 markali transport vositasini to'xtatgan vaqtimizda haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Hozirda transport vositasini ushlab turish vaqtinchalik jarimaga qo'yilmoqda. Shu kungi maxsus reyd mobaynida inspektorlar tomonidan mast haydovchilardan biri aniqlandi. Shubhali ko'ringan Lexus avtomobili dastlab yo'l patrul inspektorlarining to'xtash ishorasiga amal qilmay, yo'lida davom etmoqchi bo'ladi, ammo chorrahadan o'tib to'xtaydi. Yo'l patrul xodimi haydovchidan hujjatlarini so'rab muloqot o'rnatmoqchi bo'lgan paytda esa mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirgan 3-chi shaxs suhbatga aralasha boshladi. Turib oling, bo'ldi. Yo'q, yo'q, nimaga prikaz? Ichgansiz. Haligi aka. Bo'ldi, haydovchi hujjatini berib yubordim. Ichgan inson jinoyatchimi? İçken insan cinayetçi mi? Çok soval veriyorsunuz. Başınızda oturayım mı? İçken insan cinayetçi mi? Okey, kanunun ben sizden göre bir sağlık var. Yakışa bilsem gerek yok. Hürmetli fukara, qonunlarni yaxshi bilar ekan, nahotki oddiy qoidadan xabari bo'lmasa. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati qoidalari bo'yicha tegishli qaroriga binoan ichki ishlar organi xodimi bilan haydovchi o'rtasidagi muloqot jarayoniga 3-chi shaxsning aralashuvi xalaqit berishi mumkin emas-ku. Xulosa qilish o'zingizdan. Mana bu vaziyatga e'tibor qarating. Gentra avtomobil egasi oldi o'rindig'ida yosh bola bilan harakatlanmoqda. Qoidaga binoan maxsus o'rindiq bilan jihozlanmagan transport vositasida 12 yoshga to'lmagan bolalarni mashina salonining oldi qismida olib yurish man etiladi. Buni eslatgan inspektorning talabi haydovchiga yoqmagan ko'rinadi. Reyd davomida hujjatlarni tekshirish uchun Malibu rusumidagi mashina to'xtatiladi. Bu vaziyatda inspektorning murojaati va muomlasiga o'zingiz ko'rib guvoh bo'ling. Yo'l patrul xizmati xodimining talabini bajarmagan, hujjatlarini ko'rsatish tugul hatto gapini ham eshitmagan ayol haydovchi kimlarnidir hodisa sodir bo'lgan joyga nimalarnidir baj qilib chaqiradi. Haydovchi ortidan yetib kelgan 2 nafar shaxs orani ochib qilmoqchi bo'lgandek, maxsus reydga jalb qilingan xodimlarga kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, tahdid qila boshladi. Yuqorida inspektor va haydovchi o'rtasidagi munosabatni ko'rdingiz. Vaziyat bu yigitlarning o'zlarini shunday tutishlari uchun arzirmidi? Axir xalqimizda bejiz aytilmagan biron bir ish qilishdan avval uning kelib chiqish sabablarini o'rganib, bilib, so'ngra munosabat bildirish kerak emasmi? Shuningdek, o'zini xodimman deb tanishtirgan mana bu shaxs yordamchi kuchlar kelgandan so'ng aslida hech qanday xodim emasligi ma'lum bo'ldi. Haydovchiga tegishli tartibda chora ko'rilib, Malibu avtomobili jarima maydonchasidan joy oldi. Reyd vaqtida Yangi hayot tumanida piyoda bilan bog'liq yuz bergan yo'l transport hodisasi haqida xabar olindi. Ma'lum bo'lishicha, Nexia 2 transport vositasi 2005-yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan. 01C916 AB avtolovi piyodada o'tgan piyodani urib yuborib, avtolovni tashab voqea joyida yashiringan. Hozirgi kunda
surishtiruv va qidiruv ishlari olib borilmoqda. Kasalxonaga olib borilgan shifokorlarning har qancha urinishlariga qaramay, fuqaro hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Mana sizga tezlikni oshirish, mast holda mashina haydash, qoidalarni mensimaslik yoki bilmaslik. Afsuski, inson o'limi bilan bog'liq yana bir avtoavariya poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida kuzatildi. Yo'l transport natijasida Matiz avtomashinani yo'lovchisi ayol kishimizga vafot etdi. Hozirda ushbu yo'l transport hodisasining oqibatida 4 nafar fuqaroyimiz turli tan jarohatlari bilan shifoxonaga olib borilgan. Holat bo'yicha yo'l transport hodisasi bo'yicha surishtiruv, tekshiruv ishlari davom etmoqda.